mamlakatimizda milliy sport turi kurashni rivojlantirish harakati keng quloch yozdi davlatimiz rahbarining 2020 yil 4 noyabrdagi kurash milliy sport turini rivojlantirish va uning xalqaro nufuzini yanada oshirish chora tadbirlari to'g'risidagi qarori bu boradagi ishlarni yangi bosqichga olib chiqishga turtki bo'ldi bugun kurashimiz xalqaro sport turi sifatida dunyo xalqlari tomonidan tan olingan bo'lib e'tirofga sazovor bo'lmoqda kurash halol ta'zim to'xta tanbeh chala yonbosh dakki va g'irrom kabi o'zbek atamalari xalqaro sport lug'ati tarkibidan mustahkam o'rin egallaganligi qalblarga g'urur bag'ishlaydi prezident qarori ijrosi doirasida tashkil etilgan prokuror kubogi musobaqalari tom ma'noda ommaviylikni oshirishga xizmat qilyapti guliston shahridagi alpomiz sport majmuasi sirdaryo viloyati prokurori kubogi musobaqasiga mezbonlik qildi unda musobaqaning tuman va shahar bosqichlarida zafar quchgan umidli polvonlar g'alaba chiqishdi yosh avlodni kurash orqali mart va jasur halol vatanparvar har jihatdan sog'lom qilib tarbiyalash mahoratli sportchilarni rag'batlantirish va qo'llab quvvatlash kabi maqsadlarni olg'a surgan mazkur musobaqa yuz nafardan ziyod polvonni to'qqizta vazn toifasida sinovdan o'tkazdi barcha viloyatning tuman shaharlaridan e, mahallalarda birinchi o'rinni olib mahalladan tuman bosqichiga chiqib tuman bosqichida birinchi o'rinni olgan o'quvchilar saralanib viloyat bosqichiga kelib mana viloyat bosqichid musobaqasida ishtirok etishdilar etçilər. musobaqa juda yaxshi tashkillashtirilgan aytish kerakki keyingi yillarda kurashni rivojlantirish yo'lida amalga oshirilgan ishlar ayniqsa chekka hududlarda shaharnikidan kam bo'lmagan sharoitlarning yaratilishi natijasida raqobatchi polvonlar safi kengayib boryapti o'z navbatida viloyatdan xalqaro musobaqalar g'oliblari ham yetishib chiqmoqda ularda ana shunday nomdor kurashchilar tomonidan betakror usullarning ijro etilishi muxlislarga kurash jozibasini taqdim etdi dushanbe shahrida bo'lib o'tgan osiyo chempionatida faxrli birinchi o'rinni egalladim va osiyo chempioni bo'ldim bu prokuror kubogida ham faxrli birinchi o'rinni egalladim bir biridan qizg'in bellashuvlarda yangi nomlar bo'yi ko'rsatdi o'z vaznlarida avaz abdurazzoqov xoji akbar abdullayev Munavvarxon saidalimxonov islom g'iyosov hilola ortiqboyeva kabi chayir yoshlar g'alaba nashidasini surdilar guliston shahri sayxonobod va oqoltin tumani vakillari umumjamoa hisobida sovrinli o'rinlarni bo'lib olishdi g'olib jamoa sirdaryo viloyati prokurori kubogini qo'lga kiritdi shuningdek sovrindorlar ham tashkilotchilarning medal diplom va sovg'alari bilan taqdirlanishdi bu musobaqada 66 kg vazn toifasida birinchi o'rinni egalladim raqiblarim kuchli edi 2017 yil sohil kurash bo'yicha faxrli respublikada faxrli 3 o'rinni egalladim kelgusidagi maqsadlarim osiyo chempioni jahon chempioni bo'lib yurtimiz bayroqlarini yuqorilarga ko'tarmoqchiman mahorat <yöntimiz> sohiblari endi 6-12 iyun kunlari namangan shahrida bo'lib o'tadigan o'zbekiston chempionatiga taraddud ko'rishadi